Frigomatic sizning restoran biznesingiz uchun texnikalarni Xitoy va Turkiya davlatlaridan olib keladi. Frigomatic kompaniyasi Xitoy hamda Turkiya davlatlarining dunyoga mashhur Ligia, Vibur, Pimak va Remta brendlari asosida yuqori sifatli materiallardan ishlab chiqarilgan professional konditer pechlarini taklif qiladi. Pechlarimizni odatda 2 ta, 3 ta, 4 ta, 6 ta va 9 ta listligi mavjud. Materiali gigiyenik zaynlamas po'latdan yasalgan bo'lib, issiqga chidamliligi va oson tozalanishi yillar davomida sinalgan. Harorat diapazoni 0 gradusdan 400 gradusgacha bir vaqtning o'zida ko'proq va sifatli mahsulot tayyorlash imkoniyatini beradi. Elektr pechlarimizni aniq harorat nazorati 7 kilovatdan 28 kilovatgacha bo'lgan quvvatda ishlaydi. Gazlik pechlarimiz esa propan va metan gazi bilan ishlaydi. Tejamkorlik va ko'proq ishlab chiqarish uchun ajoyib tanlov. Ventilyatsiya tizimi issiqlikni har bir qavatda teng taqsimlanishi uchun ichki ventilyator zamonaviy texnologiya tufayli barcha listdagi mahsulotni bir xil sifatda pishiradi. Avtomatik boshqaruv, raqamli panel, mexanik tugmalar va taymer signal orqali vaqtni va haroratni aniq sozlash imkoniyati bor. Vertikal qavatli tuzilishi hamda rezina g'ildiraklari tufayli kichik joyda ham katta hajmda ishlash imkonini beradi. Frigomatic kompaniyasining asosiy maqsadi yuqori sifat va narx uyg'unligi.